inson o'ziga o'zi yetarli hisobchi bo'ladi. Va yaquluna ya vaylatana mali hazal kitob la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Va vajadu ma amilu hadira va la yuzlimu robbuka ahada. So'ng har bir kishining nomoya amali o'rtaga qo'yilur. Bas gunohkorlarning unda bitilgan narsalardan dahshatga tushib, bizlarga halokat bo'lgay. Bu qandoq kitobki, na kichik va na katta gunohni qoldirmay, barchasini hisoblab bitib qo'yibdi, deyishlarni ko'rursiz. Ular qilib o'tgan barcha amallarini hozir u nozir holda topurlar. Parvardigoringiz hech kimga zulm qilmas. Alloh taolo boshqa surada aytadi: "Va la tahsabannalloha g'ofilan amma ya'maluz zolimun." Zolimlarni qilayotgan amallaridan Allohni g'ofil sanamanglar dedi Alloh taolo. Zulm qilib ishib ko'pirib zo'r yurgan bo'lsa, birovni haqqini yeb, bir joyga bir tikan kirmayotgan bo'lsa, adolat bormi deb o'radi inson? Adolat bor. Dunyoni o'zida adolat tutgan odam ozgina qiylanib qoladi. Mukammal adolat nariyoqda bo'ladi. Chunki u kunda na insonlar, balki hayvonlar ham yig'iladi. Hayvonda haq qolmaydi. Shoxi bor qo'yni, shoxi yo'q qo'yga olib berilnadi. Agar dunyoda o'tgan bo'lsa, hayvonda haq qolmaydi. Shuning uchun dunyoda zulm ko'rgan odam agar iymoni bo'lsa xotirjam bo'lsin. Ularni ko'zlari hali dahshatdan qotib qoladigan kunga kechiktirib qo'yapti xolos. Bu hayot sahnasida ikki ko'rinish bo'ladi. Bu birinchi ko'rinishi. Agar kimga zulm qilib shunday o'tib ketayotgan bo'lsa xotirjam bo'laylik. Ikkinchi ko'rinishi bor. Bu ilohiy mahkamada ishlaydigan 4-chi qoida hasanatlarni Alloh taolo ko'paytirib beradi. Lekin sayyoh xatolarni Alloh taolo ko'paytirmaydi. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil. Endi Alloh yo'lida mol va dunyo sarflayotgan odamlarni qiyomatda oladigan mukofotini ko'raylik. Alloh yo'lida mollarini infoq ihson qiladigan kishilarning misoli xuddi har bir boshog'ida 100 tadan doni bo'lgan 7 ta boshog'ini undirib chiqargan bir dona donga o'xshaydi. Bir dona bug'doy yerga tushadi, 7 dona boshoq chiqadi, har bitta boshoqda 100 tadan don bo'ladi. Bu Alloh yo'lida qilingan sarf-xarajatga beriladigan eng kam mukofot. Alloh xohlagan bandasini undan ham ko'proq qilib ziyoda qilib beradi. Demak, 1 so'm berdimi? 700 so'm berdim deyursin. 10 so'm berdimi? 7000 so'm berdi deyursin. 1 million berdimi? Undan ko'paytiraversin. Agar bitta sharti bor, ixlos bilan bergan bo'lsa. Hamma bergani uchun xijolat bo'lib berayotgan bo'lsa, etib tutganda yonidagidan xijolat bo'lmaslik uchun berayotgan bo'lsa, yo hamma tashagandan keyin men ham qatordan ham emas. Haqiqatan Allohda berayotgan bo'lsa, biri 700 yoki undan ham ziyodaroq bo'ladi. Roza ham 700 barobar ko'paytirib olgan amallardan. Ya'ni balki undan ham ziyoda bo'ladi. Ulamolar aytadi, rozadan boshqa qilgan amalini hammasi 700 barobar ko'paytiriladi, lekin roza ulardan ham ko'proq bo'ladi deydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam mana roza tutdi, Ramazon rozasini tutayotgan rozadorlar o'tiribdi bu yerda. Bu xushxabar sizlarga, bizga. Agar bu rozadan yana qaytarib aytamiz, Allohning roziligini ko'zlagan bo'lsak. Odam bolasining deydi Alloh taolo hadis qudusida. Hamma qilgan amali o'zi uchun, faqat rozasi men uchun. Uni mukofotini faqat o'zim beraman. Quyida shunday oyat keltiriladi: Innama yuwaffas sabiruna ajrohum bighayri hisob. Hech shak shubha yo'qki, sabr toqat qiluvchilarga ajr mukofotlari hisob-kitobsiz to'la-to'kis qilib berilur. Mana shu sabrdan murod deydi ulamolar, roza deyiladi. Chunki rozadorligingizni hech kim bilmaydi. Ya'ni hech kim ko'rmayotgan joyda suv ichib olsangiz ham bo'laveradi. Hech kim ko'rmayotgan joyda ovqat yeb olsangiz ham bo'laveradi. Boshqa ishlaringizda ehtimol riyo sum aralashib qolar ehtimol. Alloh saqlasin. Lekin rozada hech qanday bir sum ayoda. Chunki yolg'iz qolganingizda suv turib tupeshingizda chanqab turibsiz, nima to'siyapti sizni? Shuning uchun Alloh taolo aytayapti, "Meni deb nafsini, shahvatini tiyadimi, mukofotini ham faqat o'zim beraman" deydi. Alloh taoloning bir karami sahovatidan bo'ldiki, bir inson savob qilmasa ham bitta savobga ega bo'la oladi. Imom Buxoriy keltirgan sahih hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Kim bir yaxshilikni qilishni niyat qilsa, lekin qila olmasa, Alloh unga bitta kamol hasanani yozib qo'yadi. Agar niyat qilib uni amalga oshirsa, 10 tadan 700 tagacha, balki ko'proq ziyoda qiladi." Ya'ni bir odam bugun kechqurun qiyomul layl qilaman deb niyat qildi, ish chiqib qoldi, ketib qoldi. Qiyomul layl qilgan savobini oladi.
ertaga Xudo xolasa o'tirib bir pora Qur'onni xatm qilaman deb niyat qildi. Ertaman tur ish chiqib qoldi, ketib qoldi. Bu Alloh taolaning karami fazlidan boshqa narsa emas. O'shuning uchun ulamolar aytadi, niyat qilgan ham yaramaysizlarmi deydi. Ha, endi niyat qilib qo'yish emas. Bu niyat haqiqiy bo'lish kerak. Ertaga vaqt bo'lsa ham, yo'q, o'zi niyat qilib qo'ysa bo'ldi degan qora aka. Bu niyat qilib qo'y, yo'q, sen imkoniyating bo'lib turib qilmay qo'ysang, bu ajr bo'lmaydi. Bu qachon ajr bo'ladi? Qasd bor, taolo qilib o'tirdi, biroq telefon qilib qoldi, ishi bilan chiqib ketib qoldi. Mana shu odamga Alloh taolo shu ishni qilmasa ham ajr yozib qo'yadi. Agar dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, bir yomonlikni niyat qilib, niyat qilgan yomonligini iloji bo'lmay qolganligidan qilmay qo'ysa emas. Ertaga borib solaman dedi-da, bir uxlab turgandan keyin g'azabidan tushib, qo'y, shuni kechirib qo'ysam Alloh yaxshi ko'radi deb Allohdan qo'rqib qilmasa, ini ajr bor. Endi uraydi boruvdi dadasi turgan ekan yonida. Uramadi. Bunga ajr yo'q. Ana shu qilgan yomon niyatini bajarishga imkoniyati bo'lib turib, avf qilsa Allohdan qo'rqib. Shunda unga qilgan gunoh niyatiga bitta savob yoziladi. Qilmaganligi uchun. Agar uni qilsa, bor yo'g'i bitta gunoh yoziladi. Bu ilohiy mahkamada qiyomat kunida ishlaydigan 5-chi qoida. Alloh solih bandalarini xatolarini savobga aylantirib tashlaydi. Gunohlarimizni savobga aylantiradi Alloh. Kimlarnikini? Agar bir banda gunoh qilsa, orqasidan haqiqiy nasuh tavbani qilsa, ana shu qilgan gunohi savobga aylanadi. Ya'ni faraz qilingki bir odam bir umr aroqxo'r bo'lib yurdi, Allohga qaytdi, haqiqiy tavba nasuh qildi. Ana shu umr bo'yi ichgan aroqi gunohi savobga almashtiriladi. Nasuh tavbani shartini ulamolar quyidagicha deydi. Birinchisi to'xtash kerak shu gunohdan. Nadomat chekishlik kerak. Ya'ni qattiq pushaymon bo'lish kerak shu o'tgan umriga. Ikkinchidan istig'for aytishlik kerak. Allohdan kechirim so'rash kerak, xijolat bo'lish kerak. Allohdan yashirmagan narsani bandasidan yashiraman deydi. Sen hali yashira olmaysan Allohdan. Endi Allohdan ham uyalmayapsanmi? Bandasidan ham uyalmayapsanmi? Xohlaganingni qil. Hamma payg'ambarlardan bitta so'z qolib kelgan. Iza lam tastahi fas'al ma ashit. Hamma payg'ambar aytgan bir xil. Agar uyalmayapsanmi? Na Allohdan na bandasidan xohlaganingni qil. Senga endi bo'laveradi degani. Demak, mana shu qilingan bir odam deylik, mana ko'pchiligimiz, ehtimol ba'zilarimiz oramizda namozni bir kechroq boshlagandirmiz. Yoshimiz katta bo'lganda yoki biz ba'zi bir gunohlarni keyinroq tashlagandirmiz. Esimizdan chiqmasin. Agar to'xtagan bo'lsak, pushaymon yegan bo'lsak, hamda uchinchi sharti qaytib shu gunohni qilmayman deb qasd qilib, shunda mahkam turgan bo'lsak, men aroq ichmaganman. Men benamoz bo'lganmasman. Men esimni tanigan kunimdan namozxon bo'lganman. O'zi namoz o'qigan kunida esi kirgan o'zi. Demak, hech kim o'tmishda qilgan gunohini peshonasiga solishlikka haqqi yo'q. Chunki u gunohlarda hisob-kitob qiladigan Parvardigor olam kechaman, kechishlamas, savobga ham aylantirib qo'yaman deb tursa, qanday qilib bandasi pesh qila oladi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, men jannatga oxirgi bo'lib kiradigan kishini ham bilaman, oxirgi bo'lib do'zoxdan chiqadigan kishini ham bilaman dedi. Bir bandani hisob kitob qilgani olib kelishadi. U bandaga u qilgan gunohlarda eng kichkinalari ko'rsatiladi, eng yengil gunohlari. Shunda banda kichkinasi shu bo'lsa, kattalarni ro'barasi nima qilaman? Kattalari peshimga ham kelmasa, mana deb turgan paytda Alloh taolo sen falon vaqtda falon gunoh qilgansan. Falon vaqtda falon gunohni qilgansan. Kunma-kun, sekundma-sekun hisobi beriladi. Shunda banda ha deydi. Inkor qila olmaydi. U hali katta gunohlarga ro'baro bo'lgani yo'q. Alloh taolo gunohlarini tozalaydi. Uni har bitta qilgan gunohini o'rniga hasanat yozadi. Nima uchun? Nima uchun? Kofirlar aksincha, men qilmaganman deydi. Men qilmaganman deydi. Bu ikkita farishta notor yozibdi deydi. Guvohlaringdan bittasini qabul qilmayman. Bular bari meni dushmanim, meni muflis bo'lishligimi, meni halokatga uchrashimni xohlayapti. Mo'min odam tan oladi. O'shuning uchun biz har safar qo'limizni ochib turib, Parvardigor gunohimni kechir deganimizda nimani tan olyapti? Ha, biz gunohkormiz. Bir birodarimiz birodi uyda ustachilik qilib ishlaganda aytgan ekan, senlar hamma iplossan, o'shuning uchun namoz o'qishasan. Mana men gunohim yo'q, o'shuning uchun men namoz o'qimayman degan ekan. Ya'ni ko'ringki, namoz o'qiyotgan odam gunohkor, o'shuning uchun namoz o'qiyman, men tozaman deyapti. U hatto u gapirishlik ham arzimaydigan odam.
Mu'min adam Allah-u Teala ne kadar yakış görüyor? Günahı kıp koyup, kastan bir kast, bilmeyip, arkasından hıcaat olup keçirim soruyordu. Demek, ayetlerde kerede, eğer sizler günahı kılmaya koysalar, dedi Allah-u Teala. Sizlerle ketkizip durup, günah kılıp, tavba kılar diyen bendeler yaratır deyip. Biz bir günah bulamayız. İnekin bir günah buluştuk ki Allah-u Teala bizi büyürgenemez. Biz günahı kıp koyup, bilmezden, bilip kıyanımızdan ki, keçirim soruşumuzu Allah'a yakış görüyordu. Bu bende boynu geldi ayıbını, günahlarını tanıldı. Allah-u Teala keçirdi. Hemme günahını sahip geylendirdi. Şunda, haligi bende kıyken günahlarını hem Allah'a sahip geylendirdi kıyandan ki, paralardigar, falan mahalle bana günahım kıyken ben körümme yaptım şunlar derken. Çünkü her bitti günahı sahip geylendirdiğini körüp, bana Allah'a kap getiriyor, bana Allah'a kap getiriyor. Çünkü o günahım aytilinse, o hem sahip geylendirdi yaptı da. Lekin bende dünyada istiğfar ederken Allah-u Teala günahlarını keçirip duradı. Kıyamette toprağını barıp kıyanlarına Allah-u Teala sahip geylendirdi var adı. Bu ne kadar katta kerem, katta sahavat ve cud. Allah da Allah'a rahmetten ümit kılamız. Parvardigar falan falan günahlarım körünmeyip diyor. Deyen de Peygamberimiz şu sözü ettiktir. Şimdi tabasını kıldırdı ki hatta bana şu ağız işleri körünüp gitti. Yani Resulullah'ın külü vardır. İlla men tâbe ve âmene ve amile sâliha fe ulâike yubeddilullahu seyyiâtihim hasenâtin ve kânallahu gafûra rahîmâ. Meğer kim tavba kılsa ve iman keltirip yakşı ameller kılsa bas Allah ana uşalarının yaman günahlarını, yamanlık günahlarını yakşilik sahabları yalantırıp koyur. Allah mağfiratli, mihriban bo'lgan zotdir. Şart bitta. İman keltiradi, orqasidan yaxshi amal qiladi. Bu ilohiy mahkamada, Alloh taolaning ilohiy mahkamasida ishlaydigan 6-qoida guvohlar keltiriladi. Hech kimga guvoh keltirmasdan turib, aybi ro'baro qilinmaydi. Va la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan iz tufizun. Ey insonlar, sizler qanday amalni qilmanglar, o'sha ishlarga kirishgan paytingizda albatta biz sizlarning ustingizga guvoh bo'lamiz. Yelkamizda ikkita farishta guvoh. Ikkita farishta hojatga kirganda, hammomga kirganda, ayollar bilan yaqinlik qilganda farishtalar chiqib turadi. Yer sayda qilasizmi gunohni, osmonga chiqib qolasizmi? Alloh taolo ko'rib turibdi-yu. Biz guvohmiz deyapti Alloh. Innalloha kana ala kulli shay'in shahida. Allohdan qo'rqinglar. Albatta Alloh barcha narsa ustida guvoh bo'lgan zotdir. Mana aytdik. İnsan günah kılarken yelkasi ikkita farishta turadi, üstüde parvardigori turadi. Fa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahid va ji'na bika ala haula'i shahida. Ey Muhammad, biz har bir ummatdan o'sha ummatning payg'ambarini guvoh keltirganimizda va sizni ana o'sha ularga qarshi guvoh keltirganimizda ularning holi ne bo'lar? Yetkizganmanmi degan payg'ambarimiz Hajjatul Vado'da. Yetkizdingiz degan. Parvardigor guvoh bo'l, yetkizdim dedi. Biz üstümüzde güvahlik etken. Bu güvahlar katarı da bendeni, Allah Ta'ala'nın mahkemesinde durarken, soru-saval bularken, üstü yine bir acib güvah geledi. Bu güvahın ismi yer deyiledi. İnsan her kaç şey bekitip kısın, açıp kısın günahdı, yerli suda kıladı mı? Ve yevme izin tuhaddisu akhbaraha. Mana şu künde parvardigaringiz, ana ve şükün yer, parvardigaringiz unge vahiy kılıp, sözleşke büyürgeni sebepli, öz haberlerini sözler. Resulullah yerde haberini mi bilasılar mıdır soradı. Allah ve Resulü buluşurlar dedi. Onun haberleri dedi Resulullah. Her bir erkek ve ayol bana şu yerde üstte kılgen amellerini haberini verirdi. Yani yer kıyamet günü tıkırıp yapırdı. Men üstümde falan günü ma günü adıkken fıkın günü falan günü adıkken. Bu hazırki günde hazırki günü bir cihazlar çıkıyordu manandaka 24 saatini kontrol kılıyordu adamı. Uyga bir narsani qo'pib ketyapti, 24 soat uyda ayoli nima ish qilganligini ko'rib turibdi. Ovozini yozyapti, suratini yozyapti. Odam bolasi o'ylab topdiki, mana shunday kichkina narsa uyda nima ish bo'lganligini xabarni berayotgan paytda mukammal buyuk ilm egasi bo'lgan Parvardigor, hamma ilm o'zining qo'lida bo'lgan Parvardigor qanday qilib biz ustimizga guvoh keltirib qo'ya olmasa? Shunda fosiq yoki falsafaga berilgan kofir aytar ekanki, Parvardigor der ekan. Bu parishtalarni ham qabul qilmayman guvohligini. Bu noto'g'ri guvohlik beryapti. Bu yeringni ham qabul qilmayman. Bu odamlarni ham qabul qilmayman gapini. Bular hammasi meni ziyonga kirishim xohlayapti. Parvardigor olam odil zot. Kimni guvohligini qabul qilasan? O'zim. Ya'ni o'zimga o'zim qarshi guvoh bersam shunda o'tadi. Ya'ni inson o'ziga o'zi guvohlik bermaydi. Shunda Alloh taolo og'ziga muhr uradi, qo'l, oyoq, ko'z, quloqlarni gapirtirib qo'yadi. Allohning dushmanlari dozohga haydalish uchun to'planib, tizilib turgan kunni eslang.
Endi qachoniki ular dozoqga kelishgach hayotda dunyoda qilib o'tgan küfür isyonlari haqida so'raladi. Lekin ular o'z qilmishlaridan tanishga urinadilar. Shunda ularning quloqlari, ko'zlari va terilari ular qilib o'tgan narsalar haqida o'zlariga qarshi guvohlik beradi. Oyog'i, qo'li bilan gunoh qiladimi? Shu ko'zi, quloqi jasadi bilan gunoh qiladimi? Mana shu jasadlarni Alloh taolo gapirib qo'yganda Alloh taolo og'zini muhrlab qo'ydi. Oyog'i, qo'li qilgan gunohlarning hammasini aytib qo'ydi. Men bilan falon kuni falonchini tepgan, men bilan falonchini bir kuni olgan, men bilan ko'z zinosini qilgan, boshqa ish qilgan. Shunda Alloh taolo jasadda guvohlik o'tib bo'lgandan keyin og'zini muhrlab olib qo'ysa, haligi odam o'zini jasadlarga qarab turib, nima uchun bizga qarshi guvohlik berdinglar? O'zi senlarda deb turishyapdim. Senlarda dozoqqa tushmasin deyapdim. Nimaga o'zlaring qarshi guvohlik o'ting deganda, ular bizlarni barcha narsani so'zlatgan zot Alloh so'zlatdi. Sizlarni dastlab u yaratgan va sizlar yana uning o'zigagina qaytarasizlar dedilar. Ya'ni oyoq qo'limiz guvohlikka o'tadi. Mana hech kim ko'rmayotgandi. Shu shustirimiz, shunaqa bir zo'rimiz, qilgan gunohimiz hech kim ko'rmadi. Shunday bir svitoyimiz odamlarni ko'ziga. Lekin esimizdan chiqmasin. Mana shu gunoh qilayotgan qo'llarimiz, agar qimor o'ynayotgan bo'lsak, zino qilayotgan bo'lsak, ana shu a'zolarimiz, zino qilayotgan bo'lsa, quloqlarimiz, ko'zlarimiz o'zimizga qarshi guvohlikka o'tadi. Uchun banda Allohdan uyalsin, banda o'zidan uyalsin. Va ularga sizlar Allohni qo'yib ibodat qilib o'tgan butlaringiz qani? Qiyomat kunida birinchi bo'lib so'raladigan savol bu aqida masalasi. Ular sizlarga yordam bera olurmi yoki o'zlari yordam ola bilurmi? Birinchi bo'lib insondan tavhid so'raladi. Tavhid so'raladi. Va yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallohi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Ular biz rizq qilib bergan narsalardan o'zlari bilmaydigan, ya'ni johilliklari, bilimsizliklari sababli xudo deb o'ylagan butlari uchun nasib ajratadilar. Ey mushriklar, Alloh nomiga qasamki, albatta sizlar o'zlaringiz to'qib bichib olgan butlaringiz to'g'risida qiyomat kunida mas'ul bo'lasizlar. Inson hayotda dunyoda qilib o'tgan ishlari haqida so'raladi. Favarobbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Parvardigoringiz nomiga qasamki, albatta ularning barchasidan qilib o'tgan ish amallari haqida so'raymiz. La tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'al. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, banda qiyomat kuni umri haqida so'raladi. Nimaga sarfladi? Umri haqida so'raladi. Nima haqida, nimaga sarf qildi? O'yin kulgi bilan o'tkazdimi? Uyqu bilan o'tkazdimi? Nima bilan o'tkazdi? Orqasidan hayoti tugagandan keyin inson yosh katta bo'lgandan keyin orqasiga bir qator qarash kerak. Hayotda nima qoldirdim? Nima qoldirdim? Din uchun nima qoldirdim? Odamlar uchun nima foydam tegdi? Kasalxona qurdimi? Madrasa, masjid qurdimi? Kitob qoldirdimi? Ilm qoldirdimi? Ko'prik qurib qo'ydimi? Odamlarga manfaatli nima qoldirdi? Chunki inson bolasi o'lar ekan, uni hamma savoblar to'xtaydi. Faqat orqasidan borib turadigan sadaqa joriyasi bo'lsa, masalan, hozir so'raylik o'zimizga o'zimiz, yosh katta kichik farqi yo'q. O'tgan hayotga qarab, nima ish qildim? Agar men bugun o'lib ketsam, ertaga odamlar nima yaxshilik bilan eslashadi meni? Meni borligimni bilmagandek ular. O'lganimdan keyin yo'qligimdan bilishmaydi. Ya'ni hayotni shunday yashab o'tish kerakki, seni dunyoga kelib ketganingni biroq bilmaslik kerak. Tushunmishlar? Qo'y, tinchgina yuraveraylik. Haq so'z turibdi, aytib qo'ysa bo'ladi. Ha, men ham Alloh uchun bir ish qilay. Munkar narsa bo'layotgan paytda bu narsa noto'g'ri. Bu dinga ham to'g'ri keladi bu gapim, shariatga ham to'g'ri keladi, hukumatning qonuniga ham zidmas deb birta haq gapni gapiradigan payt ham qo'y deb qo'yaptimi? Ey, aroq sotma bizni mahallamizda, yoshlarimizni buzma deganmisan bir amatda Alloh uchun? Birorta bir avratini ochib yurgan mahallangdagi bir qiz ketayotganda ustingga kiyib yur deganmisan? Otib yubormaydi. Qo'y, biz menga nima deydi? Va kattalar arasi, imom arasi. Hozir qo'y deb qo'ysang, baloga qolib ketasan deydi. Yuraver, baloga qol. Bu balo qiyomat kungi balo bo'lmas. Demak, biz o'tib ketgandan keyin orqamizdan yaxshilik bilan eslashadimi bizlar? Ikkinchisi, amali haqida so'raladi. Nima ish qilib yurdi hayotda? Uchinchisi, puli haqida so'raladi. Qayerdan topdi, qayerga sarf qildi? Bu mana darslar oxiriga borib qoldi, tugaydi. Mana ruhdan boshlab oxiri jannatga yoki do'zaxga kirguchi bo'lgan umumiy hayotni masofasi gapirildi. Ertaga shu darslarda eshitib bo'lgandan keyin hayotimiz o'zgaradimi, o'zgarmaydimi? Yo kecha qanday bo'lsa bugun shunday, bugun qanday bo'lsa ertaga bundan ham betar bo'ladimi?
Nabi sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman da bugünkü günü keçeyi de kabul müydü? Endi ertangi günü bugünkü de kabul müydü? Ömrümüz hakkında cevap veremez. Ne hesaplı yapız ömrümüzü? Pul da kayırdan top yapız. Braderler, saudagerler. Ve kayırge sarza yapız. Kıylanıp, temirtin dağla topken pulumuzu bid'atga, isrofga sarza yapız. Karaylar, özü bana Ramazan ayda turib bizim mulohazada bu darsga taalluq bo'lmasa ham. Mana hozir 20 kunga o'tganingizdan keyin bir tishlam nonni yeyotsam sahalingizda shu bilan nima qilyapsiz? Yuraveryapsiz. Demak, insonga unaqa ko'p ham narsa ham shart emas ekan. Kechqurun qilgan iftorligingiz bilan yursangiz ham yuribsiz. Demak, bizni yeyotgan narsamiz oshiqcha bari. Xuddi shunga o'xshagandek, oyiga 2000 so'm daromad qiladigan oila ham yashayapti. 2000 dollar daromad qilayotgan ham yashayapti. Lekin Alloh taolo oldiga borganda bir xil bo'ladimi bular? Insonga ko'p narsa kerak emas o'zi. Bitta tomi bo'lsa, avratini yopadigan kiyimi bo'lsa, qornini to'yg'izadigan bir tishdan noni bo'lsa degan payg'ambarimiz butun dunyo shuniki degan. Unga dollar chiqib kelsa ham, tushib kelsa ham baribir, kredit bo'lsa ham, bo'lmasa ham baribir, unga baribir, chunki yo'q-da uning ish narsa. Nabiy sollallohu alayhi vasallam dunyoda musofirda qayshaylar degan. Musofir qanaqa yashaydi? وَنْجِسْمِهِ فِي مَا عَبْلَى Canını ne bilen kıynav organ? Şu akıda hem sorularda. Buradalar, köprak işlesem köprak pul topamam. Kattara pakır kötarsam köprak pul topamam. Bu ceset, kıyamet günü de kısap kitap buladı bizi. Bana bitti adamın üstü de üçte hak var. Allah'a da hakkı var. Unge şirk getirmezlik, unge ibadat kılıçlik. Hop, beceri yapsın mı? Yaş. Adamlar da hakkı var siz üstünüzde. Yordamni siyodiga mahalla yordam berish kerak. Bajaryapsizmi? Yaxshi. Endi joningizga ham haqqi bor. Charchaganda dam berish kerak, kasal bo'lganda davolash kerak. Yo'q, to'xtab tur. Pochkasi ishib ketgan bo'lsa ham qizini chiqarib olay, keyin. O'g'limni uylab olay, keyin. Mo devolimni suvab olay, keyin. Birodalar, joninglar qiyomatda o'zingizlar yoqinglardan oladi. Agar boshqa narsaga pul to'playotgan biror bir bemor bo'lsa ichimizda, shart-shart to'plab olinglar. Chunki ertaga hisob-kitob qilinadi. وَلَوْ تَرَا اِذْ وُقِفُوا عَلَى رَبِّهِمْ قَالَ عَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ قَالُوا بَلَا وَرَبِّنَا قَالَ فَذُوقُ الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ Kıyamet günüde kafirler Allah Teala'nın yuroparasında turarken ular gaytilmedi. Ularının parvardigarları huzurunda turgızıp koyulgen paytları da Allah ularga mana şu tiriliş hak emas mı? Degene de ular parvardigarımız diye kasam ki hak eken dediler. Alloh esa mana endi kofir bo'lib o'tganingiz sababli azob chekingiz deb javob qilganini ko'rsangiz edi. Quyida shunday oyatni o'qiymiz. Dozoqilarni dozoqqa kirgizgan asosiy sababni aytishadi. Yana diqqat qilaylik. Mana shunga kasal bo'lishimga falon narsa sabab bo'ldi desa, o'sha sabablarni yaxshiroq eslab qolishga harakat qilasiz. O'sha kasal bo'lib qolmasligi uchun shu kasaldan ehtiyot bo'lish uchun dozoq ahlidan so'raladi. Ma salakakum fi saqar? Ular dozoq ahliga sizlarni saqarga, ya'ni jahannamga nima kirgizdi deganlarida ular aytdilar. Qalu lam nakum minal musallin va lam nakun nut'imul miskin va kunna nakhudu ma'al kha'izin va kunna nukazzibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Ular javob beryapti. Biz namoz o'quvchilardan bo'lmadik. Namoz birodarlar. Jumaga keladigan odamlar bor. Faqat qadr kechasiga keladiganlar bor, masjidni yoki namozni umuman bir yilda ikki martadan oshiqcha tanimaydigan odamlar bor. Birinchi bo'lib ularni dozoqqa kirgizgan narsa nima deb so'raganda namoz deyapti. Namozi yo'q odamni amallari qabul qilinmaydi. Taroziga qo'yilayotganda bandan amali, taroziga qo'ymay turib, namozi bormi deb so'raladi. Agar namozdan o'tsa savoldan javobidan. Shundaymi kitobi taroziga qo'yiladi, bo'lmasam hajga borganmi? Masjid sop qo'yganmi? Ro'za tutganmi? Ota-onasini duosini olganmi? Qaralmaydi. Namoz birodarlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam namozni bizning tilda mana javoz pasport degan payg'ambarimiz. Pasporti yo'q odam grajdanin bo'la olmagandek, namoz yo'q odam musulmon bo'la olmaydi komil suratida. Dozoqqa tushganlarning ikkinchi aytgan so'zi: miskin bechoraga taom berguvchi ham bo'lmadik, baxil bo'lgan. Sadaqa xayr ehson qilmagan. Bizlar botil behuda so'zlarga sho'ng'uvchi kimsalar bilan birga sho'ng'ir edik. Ya'ni Qur'on va payg'ambar xususida tuhmat yolg'onlarni o'qirdik. Din haqida masxara gap bo'lsa qo'shilib ketadi, xursand bo'ladi. Qo'shimchalar qo'shadi. A palonchi qora kelganini mana dedik. To'kinchi qora ekan, anaqa ekan. Ha o'zi bu qora kelar anaqa qada. A bu o'zi namozxonlar mana qada. Shunandaqa odamlar bilan o'tirib o'rgan ekanmiz.
g'uluvga, botil behuda so'zlarga sho'ng'ib. Ya'ni qachongacha yashashgan edi bular? Ulg'imagan edi. Bular ham aytgan edi, 40 ga kirganda boshlab olaman, 30 ga kirganda boshlab olaman degan edi. To' bizlarga aniq o'lim kelgunicha bizlar jazo qiyomat kunini yolg'on deradik. Masalan, namoz o'qimayman deydigan odam bilmadim, bo'lmasa kerak hozir. O'qiyman deydi. O'qiyman aka deydi. Insof bersin deb o'qiyman. O'zi insonni aql hushi joyida turgani o'sha insof bo'ladi. Agar jinni bo'lganingda senga uzr bor edi. Chunki shariat aqli past odamlarga taklifotlarni yuklamaydi. Endi oqlovchilarning oqlovi ularga foyda bermas. Tafsilan hisob-kitob qilinadigan narsa, ya'ni 2 tikilgacha so'raladigan hisob-kitobda bitta ko'rinishi bu pul. Nabi sallallohu alayhi vasallam Imom Muslimda rivoyat qilingan hadisda aytadilar: "Albatta faqir muhojirlar boy kishilardan qiyomat kunida jannatga 40 yil avval kiradilar. 40 yil avval o'zib ketadilar" dedi. Boylar nima uchun ya Rasululloh desa, puli borlarda borlar hisob-kitob qilinadi dedi. Shuning uchun payg'ambarlarning orasidagi eng boy bo'lgan Sulaymon ibn Davud alayhimussalom hamma payg'ambarlardan keyin 40 yildan keyin jannatga kiradi deyiladi. Nima sabab? Moli dunyosini kattalagan. Hech qachon banda o'layotib, eskina boy bo'lib yashamadim deb xafa bo'lmaydi. Hech qachon banda qiyomatda tirilib turib, eskina boy bo'lib yashamadim demaydi. Chunki qiyomat kuni hisob kitobligini osonligini ko'rgandan keyin, yaxshi ham kambag'al qilib qo'ygan ekan Alloh. Maqa kelganda sal yengilroq bo'ldi, esimizdan chiqmasin. Dunyoda kattaroq olgan oxiratda kichkinaroq bo'ladi deyiladi. Endi dunyoda katta olganlar sablab qolsin dunyosini oxiratiga, oxiratda kattaroq olishlik uchun. Shuning uchun boylar jannatga kechikib kirsa ham, agar moli dunyosini Alloh rozi bo'ladigan yo'lga sarflagan bo'lsa, darajasi kambag'allarga bilan barobar bo'ladi. Agar sarflagan bo'lsa. Bandaga berilgan ne'matlar haqida so'raladi. Summa latus'alunna yawma idin 'anil na'im. So'ngra ana shu kunda albatta hayotda dunyoda sizlarga ato etilgan barcha ne'matlar haqida so'ralasizlar. Birinchi ne'mat nima edi? Kimlar aytasizlar? Iymon. Hammaga bermagan Alloh uni. Faqat mu'minlarga bergan. İkita ne'matni aytamizmi? Amin, Xudoyim. Ha. İkita narsa. Tinchlik, tan sihatli bersin. Bormi? Tinchlik, tan sihatli. Tinchlik bilan sog'lik, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, shunda bir ikkita ne'matki, bo'sh vaqt bilan sog'lik degan boshqa hadislarda odamlarda juda ko'p bu narsadan deydi, bexabar deydi. Ish yurishmayapti, siqilib yuribdi bo'g'ilib. Tinch, joni sog'. Endi pulni topadi, zo'r bo'lgandan keyin salomatlik ketdi-da. O'sha salomatlikka sabab bo'lgani ko'radi. Birinchi bo'lib qiyomatda so'raladigan narsa bu salomatlik. Kasal odamni holidan xabar olmaymizmi? Yurgan imkoniyati yo'q odamlar bor. Qimirlagan imkoniyati yo'q odamlar bor. Sajda qila olmaydigan odamlar bor. Umuman ibodat qilishga imkoniyati yo'q bo'lgan odamlar bor. Ibratlanmaymizmi? Yaqinda shu mavzu Arab kanallarining bittasida shu bir ko'rsatuvda bir odamni ko'rsatadi. Nohatta boy ekan. Shunaqa borki, ishlashligiga hojati yo'q. Ishxonalari bor, korxona hokazo. Lekin shu odam shol ekan. Shunday o'tkizib qo'ygan, gapiryapti, qimilla olmaydi. Nima orzuing bor deyapti deydi. Nimani aytadi? Agar Alloh deyapti, sog'ligimni qaytarib bersa deyapti. Bir marta peshonamni yerga o'zimni ixtiyorim bilan qo'yib, Subhan robbiyal a'la deb o'qishdi. Nimaga unaqa deyapti? Chunki qo'ya hamma yo'q bor. Endi ertaga Allohning oldiga borganda peshonasini Alloh egilmaydigan qilib qo'ydi. Ibodatsiz yashagan. Aytayaptiki, bir marta peshonamni yerga qo'yib Subhan robbiyal. Bu shunaqa boylik bor sizlarning qo'linglarda. Faqat bilmaysizlar uni birodarlar. Yaxshi, kattasin. Baraka, Allohu akbar. So'rayotgan narsamiz barmoq pul. O'zi peshonangizni yerga qo'yib turadigan qilib qo'ygan Alloh. Bilasizmi? Millionlagan odamlarga bermagan boylikni berdi. Bilasizlarmi shu ne'matda borligini? Odatda inson o'zida bor ne'matni ko'ra olmaydi. Qo'shnisinikidagi narsa ko'rilaveradi ko'ziga. Shu odam aytayaptiki, gapni davom etdi. Meni mana shu ahvolimni ko'rib turgan yaqin do'stlarim menga rahmi kelyapti deydi. Lekin men ularni yomon ko'raman. Sababi bu ahvolimdan ko'ra achinarliroq hayotimni bir vaqt o'lgan ekan, Allohga ibodat qilib o'tgan ekanman. O'sha paytda menga rahmi kelib bittasi nasihat qilmagan ekan. Endi menga rahmi kelishini hojati yo'q deydi. Ehtimol pullarni sarflar endi. Ehtimol oxiratga o'tkazar. Lekin payg'ambarimiz aytgandek, o'zing sog' bo'lib turganingda,
baxil bo'lib turganingda, kambag'al bo'lishidan qo'rqib, boy bo'lishidan umid qilib turgan paytingda qilgan sadaqating eng afzal sadaqot degan edi. Qarib olganingizdan keyin 50 ming dollaringiz bor, 70 ga kelib nima qilasiz? Protsentga beramidingiz uni? Albatta emasga sarflaysizda. Albatta qarindoshlik qilasizda. Endi kerak bo'lmay qoldi, olsa qol pul. Payg'ambarimiz aytayapti, cho'zma deyapti. Mana shu darslarda keldi shu hadislar. G'arg'ara kelib, o'lim ko'zingga ko'ringanda falonchiga pokuncha, pokunchiga pokuncha dema, endi o'shlarniki bo'ldi deydi. Bersang ham qoldi, bermasang ham qoldi. Shuning uchun sog'ligimizda baxil bo'lib turganimizda, kambag'al bo'lishdan qo'rqib, boy bo'lishdan umid bo'lib turgan paytda bergan pulimiz boshqacha bo'ladi. Birodarlar, Alloh taolosi siz bilan bizga mana shunday bir muborak oy yetkizdi. Ro'zani tushlik nasib qildi. Mana qadr kechasi o'tiribmiz inshaalloh. Duolarimiz ijobat qilish imkoniyatimiz bor. Peshonamizni yerga qo'yapmiz. Mana Alloh akbar deb imom rukuga ketib, sajdaga ketganda peshonamni yerga qo'yganda bir yig'lab ko'raylik-chi. Parvardigor, demading-ku ko'pchilikka bu ne'matingni. Menga o'xshab yuritdi qanchasi? Qis qilaylik shuni. Ulamolar aytadi. Qadr kechasida bir mo'min bandani qalbiga farishtani qo'li kelib tegsa, shunda qalbi erib, ko'zidan yosh oqadi deydi. Yig'lamayapsizmi? Alam qilganidan yig'laydiganda. Nimaga biz yig'lamayapmiz? Hisob boshlanadi. Hisob kitob boshlanishidan avval mana bandalar turdi 50 ming yil. Teriga botdi. Ular do'zaxga bo'lsa ham Alloh hukm qilsin, qiylanib ketdi deydi. Payg'ambarimizning shafoati bo'ldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam duosi bo'ldi. Endi Alloh taolo hisob kitob qilgani keldi. Mana shu mahshar maydonida turib qolgan insonlar. Mana shu ro'h Alloh taolo mahshariga kelgan holatda yana bir buyuk, dahshatli bir manzara yuz beradi. Jahannam sudrab kelinadi. Jahannam Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi. Alloh taolo aytadi: "Va burrizatil jahimu liman yaro" va do'zax ko'radigan har bir kishiga ko'rsatib qo'yilganida. Insonlar mahshada turar ekan do'zax sudralib olib kelinadi. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka va jaa robbuka wal malaku saffan saffa va jaa yawma idin bi jahannam yawma idin yatazakkarul insan va anna lahu zikra. Yo'q. Bunday kirdikonlaringizdan qaytingiz. Qachon yer zilzilaga tushib chilparchin qilganda Parvardigoringizning hukmi, Parvardigoringiz va farishtalar saf-saf bo'lib kelganida kofirlarni ko'rishlari uchun o'sha kunda jahannamni ham yaqin keltirib qo'yilganida ana o'sha kunda inson bu ko'rganlaridan eslatma ibrat olur. Ammo o kunda bu eslatma ibratning foydasi qayoqdan tegsin. Ko'rgandan keyingi eskirganligini foydasi. Yangisiz u sizning harakatingizni ko'rdi. Uchinchi hayvonda u aqli yo'qda. Endi insonlar xuddi hayvonda singari jahannamni ko'rgandan keyin eskirganligini Alloh taolo aytayapti, zarracha foydasi bo'lmaydi. U aytib qoladi, koshkida endi men hayot vaqtimda yaxshi amallarni qilib o'tgan bo'lsam edi, do'zaxni ko'rgandan keyin aytayapti. U kundagi Allohning azobi kabi hech kim azoblay olmas. Imom Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda mana shu manzara tasvirlanadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, jahannam sudrab keltiriladi. Uning u kunda 70 mingta zanjiri yoki 70 mingta tutqichi bo'ladi. Har bir zanjirini 70 mingtadan farishta sudrab keladi. 70 mingni 70 mingga ko'paytirsak qancha bo'ladi? 4 milliard 900 million farishta jahannamni mana shunday bir haybati bilan, vahshati dahshati bilan mahshar maydoniga sudrab keladi. Va ko'radigan hamma uni ko'radi. Lekin bu dahshat shunday bir qattiq bo'ladiki, insonlar, kofirlar bu manzarani qo'rqinchliligidan jahannamga tikka qara olmaydi. Ko'zlarini qirlari bilan qaraydi. Chunki inson tikka qarashlikka toqat qila olmaydi. Va ma ya'lamu junuda robbika illa huda de Alloh taolo. Parvardigoringni qanday qo'shini, qanday bizni tilda armiyasi borligini faqat o'zi biladi. Bitta farishta tushkursa 70 mingta odamni uchirib yuboradi degan. Jibril alayhissalom qomatining bir uchi bilan bir qishloqni ko'tarib osmonga ko'tarib, balo yoqqan ekan to'ntarib qo'ydi. Bir farishta qulog'i bilan yelkasining orasidagi masofa 700 yillik masofa degan Rasululloh. Mana shunday buyuk farishtalardan 4 milliard 900 million farishta jahannamga sudrab kelayotganligini mahshabda turganlar ko'radi. Kofirlar ko'radi. Dahshat shunday bo'ladiki, tikka qara olmaydi ular. O'sha vaqtda kofirlarning ahvoli qanday bo'ladi? Va atadna liman kazzaba bis saati sa'ira.
اِذَا رَعَتْهُمْ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ سَمِعُوا لَهَا تَغَيُّذًا وَزَفِيرًا Yok, ular Kur'an ayetlerine bakmadılar. Çünkü ular kıyamet saatini yalgan degenler. Biz ise o saatini yalgan degen kimseler için dozah otunu tayarlayıp koyandırmız. Dozah onlarını uzak caydan körgen vakti de yok. Onun haykırık ve bökülüşünü eşitirler. Göya cehennem trik bir nesedik. Kafirlerini körgen payette ökeredi, haykıredi, bökeredi. Adamlar cehennemde bana şimdi bir avu haykırgılarını eşitirlerdi. Dahşet kattığı giden tık yakalamayı devam ettik. Yani bir de bir dahşetli görünüşlerden cehennem apya koyulundu. İnsanlar turibdi kitapları bile. Parvardigor hisob kitob chunki ekan farishtalar bilan. Mana shu holatda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat kuni do'zaxdan bir bo'yin chiqadi. Ya'ni bir uzun bo'yin chiqadi. Uni ko'radigan ikki ko'zi, eshitadigan ikki quloqi va gapiradigan tili bo'ladi. Va mana shu bo'yin aytadi. Mahshabda sizda jahannamdan chiqqan bo'yin turib aytadiki, men 3 kishiga biriktirildim. Ya'ni 3 kishini olib chiqataman jahannamga deydi. Hali hisob kitob bo'lmasdan turib. Savobi gunohi tortilmasdan turib, insonlar kitoblar bilan turganda 3 xil odamni hisob kitobsiz olib ketaman dedi. Xuddi 70 mingta payg'ambarimizning ummatidan hisob kitobsiz jannatga kirib ketgandek, bular hisobsiz do'zaxga kirib ketadi. Bikulli jabbarin ali har qanday jabr qiluvchi va o'jar bo'lgan kimsaga. Odamlarga zulm qilgan, jabr qilgan, Allohning oyatlariga itoat qilishlikdan o'jarlik qilgan. Ikkinchisi Allohdan boshqani iloh qilgan kishiga, mushriklarga. Alloh taolaning o'ziga xos bo'lgan ishda boshqalarni Allohga sherik qilganlarni opishib ketadi. Uchinchisi musavvirlarga. Ya'ni hadislarda o'qiganmiz, mana ko'pchiligimizga ma'lum, qo'li bilan jonli narsani suratini chizgan kishiga qiyomat kunida tiriltir buni deydi. Yoki qil berib qo'yiladi, 40 ga bo'l deyiladi. Surat fotografiya bunga kirmaydi, birodarlar. U qo'li bilan chizganga kiradi. Shuning uchun bir paytlar uyga chiqib naqshlar, rasmlar chizishlik bir urf bo'lib ketgan. Albatta bu dinimizdan ancha bexabar bo'lgan bir davrlarda shu narsa chizilgan. Agar shu narsalar bo'lsa, shu narsani tezroq yo'q qilaylik uyimizdan. Va arabna jahannama yawma idin lil kafirin arda allazina kanat a'yunuhum fi ghita'in an zikri va kanu la yastati'una sam'a. U kunda kofirlar uchun jahannamni ko'ndalang qilib qo'ydik. Ularning ko'zlari dunyoda mening eslatmalarimdan to'silgan edi. Ular mening pand nasihatlarimni eshitishga ham qodir emasdilar. Qo'y, yig'ishtir, jindek gaplashib o'tiraylik. To'yda ham masala, ziyofatda ham masala, qayga borsa ham masala, endi mashinaga chiqsang ham masala, qo'yib-ku o'chir. Qo'yma bir odamni ko'yini ko'taradigan narsadan qo'y, muzikani qo'y, radioni qo'y. Yo'lmas buni odamlar. Bu yerda masala eshitgani kelib o'tirganlar, hammamiz mazaxil o'tirganimizdan xuddi shu narsani eshitgan yuragi siqiladiganlar bor. Alloh taolada shunday oyatlar keladi mazmuni. Fosiq bo'lgan, kofir bo'lgan kimsalarni Alloh taolo xuddi inson yuqoriga ko'tarilgan sari osmonga nafasi siqqandek, Allohning zikrini eshitganda yuragini siqiladigan qilib qo'yganmiz deydi. Allohning so'zi payg'ambarning so'zi aytayotganda qaraylik-da, bizni ko'nglimiz ravshanlashib, tiniqlashyaptimi yoki siqilib bo'g'ilyaptimi, yana masala boshlandi. Bu kishilar Alloh taoloning zikrini eshitishlikka qodir emasdilar. Va bu rizatil jahimu lil g'avin, do'zax yo'ldan ozgan kimsalarga ko'rsatib qo'yilindi. Jahannamning bu haybati, dahshati va kattaligi bilan kelishini ko'rganlar dahshatdan tiz cho'kadilar. Tiz cho'kma iloji bo'lmaydi. Bas ey Muhammad, Parvardigoringizga qasamki, albatta biz ularni yo'ldan ozdirgan shaytonlari bilan birga to'plarmiz. So'ngra barchalarini jahannam atrofida tiz cho'kgan holda hozir qilamiz. Alloh taolo tiz cho'ktirib qo'yadi hammasini. Bu egilmagan tizzalar, rukuga sajdaga bormagan tikka turgan qomatlar bu kunda Alloh taolaning jahannamini ko'rganda o'zlari bilmagan holda tiz cho'kadilar. Va taro kulla ummatin jasiya. U kunda barcha ummatni dahshat va istirobla tiz cho'kkan holda ko'rgansiz. Har bir ummat o'z nomoya amoliga chaqirur, so'ngra ularga deyilur: "Bugun qilib o'tgan amallaringiz bilan jazolanasizlar." Jahannamni, do'zaxni, saqarni, dahshatini oldida inson bolasi tikka turishga qodir bo'lmaydi. Jahannamga ro'baro' qilishlik boshlanadi.
وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ قَالُوا بَلَى وَرَبِّنَا قَالَ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ Kafir bo'lgan kimsalar do'zaxga ko'ndalang qilinadigan kunda ularga ushbu azob haq emas ekanmi deyilganida ular yo'q Parvardigorimizga qasamki bizlarga va'da qilingan azob haq ekan derlar. Shunda Alloh aytar: "Bas, kofir bo'lganlaringiz sababli mana shu azobni totib ko'ringiz." Jahannamdan chiqqan bo'yin insonlarni, kofirlarni ichlariga o'yib kiradi. Ularni qalblariga yetib boradi. Narullohil muqada g'arg'arasi tiqilgan paytda ko'zi ochilib qoladi. Tavba ikki xil holatda qabul bo'lmaydi deb aytdik. Kun mag'ribdan chiqib qolgan paytda tavba qilsa qabul bo'lmaydi. G'arg'ara bo'g'ziga kelgan paytda qilsa qabul bo'lmaydi. Endi bular ikkalasini ham ko'rib oldi. Qiyomatdan bo'ldi bularga g'arg'ara ham keldi. Endi orqaga yo'l so'rayapti bular. Bizda hali bu orqaga ketadigan yo'l to'silgani yo'q. Orqaga qaytadigan, tavbaga yuradigan yo'l to'silgani yo'q. Fursat bor. Fursat bor. Ularning xorlikdan egilgan va do'zaxga ko'z qirlari bilan qaragan hollarida unga ko'ndalang qilinayotganini ko'rasiz. Iymon keltirgan zotlar aytadi: "Innal khosirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama ala innal zolimina fi azabin muqim." Bir ota yoki bir ona bolasi 4 yoshar, 3 yoshar bir sariq kasal bo'lib qolsa, uni doktorda bir odam olib yotadi. Onasi yoki otasi. Bo'yi bo'pti begona tabib ekan deydi. Nimaga meni onam o'zi bo'g'ib ushlab turibdi deydi. Bolasini jonini achayotganini ko'rgan ota: "Qo'y, qiylanib ketdi bolam. Mayli doktor qo'ring, yaxshi bo'lib qolar. Qo'y yog'i surkab qo'yamiz" deb olib ketib qolsa, nima bo'ladi? Shu ota bolaga yaxshilik qildi deb ayta olamizmi? Yo, bu ota qachon yaxshilik qiladi? Bolasini qiynab bo'lsa ham tushunmayapti bu bola. O'sha qoniga gemodializ qo'yib, jigarini yuvgandan keyin yaxshi bo'lib qoladi. Xuddi shunga o'xshagandek. Qo'y, uxlab olaversin deydi. Bomdod o'qisin qizing, tur. 8 ekirda, 9 ekirda desa, o'qib olmaqsin. Ro'mol o'rashga odatlansin desa, hali 9 ekirgani yo'q, qo'y. Peshinda o'qib, ishinga ket. Xustonda o'qib yot deb kichkina bolalarga ish buyursa, bu yoqdagi tashqarida qaraganlar qo'y qiynama bolangni deydi. Aytilachi, hozirgi aytgan sari kasal bilan namozga buyurayotgan otani misoli bir-biriga to'g'ri keladimi? Kim kimga zulm qilyapti? O'zi ibodatda yo'q. Dinni o'rganishida yo'q, masjidda yo'q, taqvoda yo'q. Endi bolasiga qayoqdan buyursin? U har qancha yegitsin, har qancha ichirsin, zo'r qilib bersin hayotini. Agar Allohni tanitib ibodatga buyurmayotgan bo'lsa, bu ota-ona bolaga zulm qilyapti. Bu yerda turgan namozxonlar bizga tegishli birinchi navbatda. Biz o'zimiz zo'r bo'lsak, ahli ayolimizni taqvoga buyurmasak, bola chaqamizni ibodatga buyurmasak, biz zulm qilyapmiz. Mu'minlar aytadi: "Albatta ziyon ko'rguvchilar, garchi dunyo ne'matlaridan foydalanib o'tgan bo'lsalar-da va qiyomat kunida o'zlariga, ahli oilalariga ziyon qilgan kimsalardir." O'zi ibodati yo'q, oilasini buyurmadimi? O'ziga ham zulm qilyapti, oilasiga ham zulm qilyapti. Alloh saqlasin birodarlar. Qaraylik, zulm qilmayapmizmi bolalarimizga? Qo'yga ham berdingmi? Molga qara. Qo'yga qara, bolasi bolaga yemini beradi, qo'y yemini beradi, lekin bolasini yemini bermaydi. Tur, namoz o'qida bir tepa olmaydi. Qo'y deydi, sovuq qolib qoldi deydi. Xulosa. Molga mehribonligi bor, foyda bor bunda. Lekin mol bolasini jahannamga ketishiga rozi bo'lib suv yoqib qo'yib chiqib ketyapti. Ko'zimizni katta ochaylik. Bolamiz 7 kirdimi, namozga buyuringlar degan payg'ambarimiz. 10 ga kirdimi, uringlar degan. Ya'ni 2 yil bor. Ya'ni o'g'il bola 12 yoshdan balog'at yetadi. 10 ga kirganda ur deyapti payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Odatlansin, o'rgansin. Endi buyuna bora aytaman, tef qolmaydi hammamiz. Buni yaxshi gapirib, yetalab jumaga olib borib, sekin-sekinlik bilan bo'ladi bu narsa. Chunki bir daniga urib bu namozga yiqita olmaymiz hech qachon. Aqulu qawli hadza va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.